Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, videoni ko'rishdan oldin albatta mana bu like tugmasini bosib qolamiz. 2 sekund vaqt sizlarga. Tarqalish uchun aziz do'stlar. Like ni bossizlaringizmi? Aziz do'stlar, rasrochka adres Samarqand shahar, Respublikanskiy bolnitsada o'tgandan keyin Prezidentskiy darogada yo'l ustida joylashgan 10 etajli kvartiramiz aziz do'stlar. Rasrochka bespernachalniy vznosi ham bor, 50% to'lov, 30% to'lov, 100% to'lovga ham har xil dogovorimiz bor. Mana bu yerda narxi chiqadi, bunaqa narx shahar bo'yicha yo'q, bu garantiya bera olaman. Ikkinchi fasadimiz aziz do'stlar, g'ishcha bo'ladi, g'ishcha. Tayyor domimiz bor, uni ham 2 yil oldin odamlar sotib olishgan tayyor domdan. Hozirda mana bu 3 yillik rasrochkamiz foizsiz, 0 penisi yo'q. Chista pishiq g'isht bilan, chista pishiq g'isht, qay holda topshiriladi deganlar uchun biz bo'lib beramiz ichini, siz xohlagandek bo'lib beramiz. Shkatrukasini chornovoy shkatruka va silig'ini qilib beramiz shkatrukani. Glavniy esa glavniy derazasini qo'yib beramiz aziz do'stlar. Men to'liq ma'lumotni sizlarga berib o'tyapman. Lift bor. 10 etajli, 13 etaj penthouse, 9 etajgacha kvartira. Bizaga mansard degan narsa yo'q. Do'stlar, bes perinachalniy vznos deganimiz qanday misol uchun 36 oyga bo'lsa agar bir xillarnik 10 million chiqsa, mana 10 kelinga mana hozirgi kursda 1000 dollar deylik. 1000 dollar to'laysizda shartnoma qilib ketaverasiz. Bir oyligi to'landi hisob 305 oy 1000 dollardan berasiz degani. Odamlar 2 ta 3 tadan olib tashadi. To'g'risi 300 ga yaqin xonadonimizdan 200 tasi sotildi. Kamgina joy qoldi o'zi ham. 4-chi etajdan 9-chi etajgacha bor. Ya'niki 70 kvadrat, 62 kvadrat, 88 kvadrat, 80 kvadrat, 104, 102, 190 kvadratlik laboratoriya do'stlar. Kimga yoqqan bo'lsa surishni biz bilan bog'laning. Bunaqa shans hali yo'q. Bugunning o'zida agar kelmoqchi bo'lsangiz, pasportni olingda, hisobingizni olingda kelavering aziz do'stlar. Bugunning o'zida 2 3 ta joy в общем qolmagan. Уже 4 dan 9 gacha joy bor. Mana shu boya video boshida aytib o'tganimdek, kvadratlarini ham aytib o'tdim. Mana shu kvadratlarimiz bor. I aziz do'stlar, tayyorimiz ham bor. Tayyorimiz 100%likka, 100%imizga hay telefon qilib gaplashishimiz mumkin. Bunda ham juda ham kam joy qolgan. 100%likimizga 2-3 etajda bor, 88 kvadrat, 59 kvadrat, 100 kvadratlik bor. 2-3 etajda точно mana shunaqa kvadrat bor aziz do'stlar, boshqa yo'q. Nimaga vez dom uchun juda ham kam sotiladi deyishingiz mumkin. Chunki ular ham 2 yil oldin xuddi sizdagi kotlovan paytda sotib olgan. Mana hozir bemalol olib remontini qilib yashashyapti aziz do'stlar. Shoshilinglar, juda ham joy kam qolgan. Ayniqsa Izraildagi opa single aka-ukalarimiz juda ham ko'p olishdi. Izraildagi ayniqsa aziz do'stlar. Rahmat sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kommentariyada o'z fikringizni ham qoldiring. Videoni hammaga podelitsiya qiling. Rahmat.